validlik degan tushuncha bu juda ham muhim tushuncha. O'zi testologiyani baholash nazariyasini eng nima deydi? Fundamental tushunchasi. Buni tushunmasdan turib, umuman testologiya haqida gap bo'lishi mumkin emas. Validlikni ko'rayotganimizda 3 ta narsaga e'tibor beramiz. Uning eng asosiy tushuncha ekanligi, keyin ozgina evolyutsiyasini ko'rib chiqamiz, qayerdan kelib chiqdi va qanday qilib hozirgi tushunchaga yetib keldi va validlikni ta'minlash uchun nima qilish kerak degan bir savolni qo'yamiz. Har qanday test bilvosita o'lchash, har qanday test natijasida biz xulosa chiqaramiz va o'sha xulosa asosida qandaydir qaror qabul qilamiz. To'g'rimi? Bu narsani biz aytdik. Endi qaraylik savol. Ertalab uydan chiqmoqchisiz. Qanaqa kiyinish to'g'risida qaror qabul qilishingiz kerak, to'g'rimi? Qarangda, mana shu nima kiymoqchiligingiz haqida qaror qabul qilishingiz kerak. Shu qaroringiz asosli bo'lishi uchun, to'g'ri bo'lishi uchun nimalarni hisobga olasiz? Issiq bo'ladi deb yengilroq kiyinsangiz, tushdan keyin yomg'ir tagida qolib ketishingiz mumkin. Issiq kiyinsangiz, keyin tushdan keyin havo isib ketib, terlab yurishingiz mumkin. Har xil vaziyat bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Demak, qarang, mana bu yerda biz qaror qabul qilishimiz uchun qanaqadir faktorlarni hisobga olyapmiz, to'g'rimi? Va o'sha faktorlarni hisobga olgan holda o'sha qayerga boramiz, qancha vaqt tashqarida bo'lamiz, ko'p narsalarni hisobga olyapmiz, to'g'rimi? Demak, baholash jarayonida ham biz mana maqsadimizni hisobga olamiz, to'g'rimi? Va o'sha tanlayotgan shaklimiz, o'sha baholashning biz tanlagan shakli shu maqsadimizga olib chiqa oladimi, yo'qmi? Shu maqsadimizga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Va oxirida biz o'sha maqsadga erishdikmi shu baholash orqali? Shu natijani biz ko'rmoqchi bo'lgan natijani ko'rdikmi, yo'qmi? Demak, mana shu savollarni o'zimizga berishimiz kerak bo'ladi. Narsani baholadik. Ha, o'sha biz baholamoqchi bo'lgan narsani baholadikmi o'zi? Masalan, men deylik, trigonometriyani baholamoqchi bo'ldimda, lekin aslida boshqa narsani baholab qo'ymadimmi? Validlikka keladigan bo'lsak, validlik testni sifatini belgilaydigan, ya'ni testning o'sha baholash vositangiz haqiqatan ham yaroqli ekanligini bildiradigan eng asosiy tushuncha. Har qanday testologiya bo'yicha har qanday kitobni yoki ilmiy bir jurnallarni ochib qarang, hammasida mana shu narsani yozib qo'yadi. Validlik eng asosiy narsa, eng muhim xususiyat. Usiz test bo'lishi mumkin emas. Testologiyada xuddi shunaqa tushunchada validlik degan narsa bor va uni standarti bor. O'zi qarang, mana Markam bu narsani ko'p gapirgan bo'lsa kerak. Standard for Educational and Psychological Assessment degan narsa borda. Ta'limiy va psixologik testlar uchun standart degan narsa bor. Bu standartda bir necha tashkilot birgalikda ishlab chiqargan va butun dunyoda testlar uchun bu standart hisoblanadi. Va butun dunyoda o'sha test o'tkazilgan tashkilotlar Britaniyadagi bo'ladimi, boshqa Osiyo davlatlaridagi tashkilotlar bo'ladimi, o'sha standartda asosida ish qiladi. Va boyagi PISA, TOEFL, TIMSS ham o'sha testlarning validligini isbotlash uchun mana shu nimadan o'tkazadi ular, standartdan o'tkazadi. Ya'ni bular testlar uchun bu narsa standart hisoblanadi. Va o'sha yerda ular yozib qo'ygan, masalan, test validlik degan talabga javob berish uchun nimalar bo'lishi kerak. Demak, qaranglar, validlik o'zi nima? Birinchi navbatda o'sha standartda bu narsaga ta'rif berib qo'yilgan. Validlik nima? Bu test natijalari yordamida chiqariladigan xulosalarning qay darajada asosli ekanligi. E'tibor bering, bu yerda validlik testda o'zini nimasi bo'lmayapti. Testda o'zi valid yoki novalid bo'lmayapti. Test natijasida chiqarilgan xulosamiz valid yoki novalid bo'lyapti. Xulosa. Ya'ni test natijasida biz qandaydir xulosa qabul qilyapmiz, to'g'rimi? Masalan, bola deylik, mana misol uchun mana qarangda, masalan, IELTS testda o'zining maqsadi bor. Masalan, universitet IELTSdan 5 olib kelgan bolani qaraydi, san deydi, deylik, ingliz tilida leksiyalarni eshitishga hali tayyor emas ekansan, men seni qabul qila olmayman deydi. IELTSdan 7 ball olgan bolaga aytadiki, demak, sen universitetda o'sha akademik leksiyalarni, ilmiy adabiyotlarni o'qishga tayyor ekansan deydi, men seni qabul qilaman deydi. Ya'ni o'sha test natijasiga qarab universitet ma'lum bir xulosalar qabul qilyapti, to'g'rimi? Bu tayyor emas deyapti. Bu mana narsani qila olar ekan, mana narsani qila olmas ekan deyapti. Lekin misol uchun mana qarang, men IELTS natijasiga qarab bola ingliz tili grammatikani qay darajada zo'r biladi, bilmaydi degan xulosani bera olmayman. Bilvosita bu xulosani berishi mumkin, lekin qaysidir ma'noda bu xulosa to'g'ri chiqishi mumkin, lekin 100% to'g'ri chiqmaydi, chunki IELTS grammatikani aynan grammatikaga urg'u berib tekshirmaydi. Uni vazifasi boshqa. Demak, qaranglar, validni testda maqsaddan kelib chiqqan holda o'sha maqsadga bog'liq ravishda biz qanaqa xulosa chiqaryapmiz, shundan kelib chiqadi. Va bu narsa ham nazariyaga ham
ilmiy dalillarga asoslanish kerak. Qanaqa nazariya, qanaqa ilmiy dalillar buni hozir ko'ramiz. Tagida qanaqa nazariya turibdi, qanaqa ilmiy dalillar turibdi. Bitta bu yerda muhim narsa validlik. Bu testda o'zi valid yoki novalid bo'lmaydi. Testdan natijasida chiqarilgan xulosamiz valid yoki novalid bo'lishi mumkin. Ya'ni asosli yoki asoslanmagan bo'lishi mumkin. Biz test natijasida qanaqadir xulosa qabul qilamiz. Xulosa asosida qaror qabul qilamiz va bu qarorlar natijasida qanaqadir harakatlar amalga oshadi, to'g'rimi? Kimgadir sertifikat beramiz, bermaymiz, kimnidir kursdan kursga qoldiramiz, qoldirmaymiz, kimnidir o'qishga qabul qilamiz, qilmaymiz, qaysidir o'qituvchining toifasini oshiramiz yoki tushiramiz, ya'ni qandaydir muhim bir qarorlar qabul qilinyapti, to'g'rimi? Shu test natijasida. Demak, o'sha xulosamiz asosli bo'lishi kerak, xulosa asosida qiladigan qarorimiz va xatti-harakatlarimiz ham asosli, основный bo'lishi kerak. Buning uchun nazariy dalillar kerak va ilmiy dalillar kerak. Mana shu narsalar bo'lmasa, biz xulosalarimizni va qiladigan ishlarimizni validlik, ya'ni asosli deyishga haqqimiz yo'q. Demak, qaranglar, mana validlik bo'lishi uchun, ya'ni o'sha xulosalarimiz valid bo'lishi uchun birinchi navbatda o'zimizga savol berishimiz kerak. Biz qaysi domenni o'lchamoqchimiz va qanaqa konstruktlarni o'lchamoqchimiz? Какой домен и какие конструкции мы хотим измерить? Masalan, qarang, misol uchun, mana ona tilida yoki rus tilida men bolani qo'shma gaplarni turlarini ajrata oladimi tekshirmoqchi bo'lsam, men bolaga misol uchun insho yoz desam, shuni ko'ra olamanmi? Yo'q. Ko'ra olmayman, to'g'rimi? Umumiy tushuncha bo'ladi. U to'g'ri gap tuz berishi mumkin, lekin uni turlarning ichida qanaqa gaplarni ishlatganini o'zi ajratib bera olmasligi mumkin. Yoki teskarisi, qarang, men misol uchun maqsadim bola qay darajada og'zaki ustida yoki yozuvchi ustida qo'shma gaplarni ishlata oladi. Men tekshirmoqchiman. Lekin men unga test berdim. Mana bu gaplarni berdimda, bu tur qanaqa degan tekstlarni berdim. Ko'ra olaman? Demak, qaraydi, nima bo'lyapti bu yerda? Validlik nimaga bog'liq bo'lyapti? Bitta vaziyatda validni, anaqa rezultat beradigan test, boshqa bir vaziyatda rezultat validni bo'lmasligi mumkin. Natija validni bo'lmasligi. Maqsadga bog'liq bo'lyapti. Maqsadga, o'sha maqsaddan kelib chiqqan holda qabul qilinadigan xulosalarga bog'liq bo'lyapti. Demak, qanaqa domen, qanaqa konstruksiyalarni o'lchamoqchimiz, qanday maqsadda ishlamoqchimiz va endi eng asosiysi o'sha haqiqatan ham biz ishlatadigan testimiz aynan biz o'lchamoqchi bo'lgan domenni, konstruksiyalarni o'lchaydi deyishimiz uchun ilmiy dalillarimiz bormi? Mana bu ikkita narsa, qarang, bu ko'proq nima deydi, ekspertning xulosasiga asoslanadi, to'g'rimi? Masalan, siz o'qituvchi sifatida yoki sohaning mutaxassis sifatida ko'rib aytishingiz mumkin. Test haqiqatan mana bu domenni o'lchayapti, mana bu konstruksiya o'lchayapti. To'g'rimi? Ya'ni bu ko'proq fikrga tayanyapti, kimnidir fikriga tayanyapti. U fikr subyektiv bo'lishi mumkin. Lekin buni tagi haqiqatan ham shuni o'lchayaptimi degan narsani ilmiy dalillari ham bo'lishi kerak, empirik rezultat, empirik natijalar ham bo'lishi kerak. Ilmiy tadqiqot natijalari bo'lishi kerak. Misol uchun o'sha PISA ham testlarni aprobatsiya qilmasdan turib tashlamaydi hech qachon. Tushunishimiz kerak bo'lgan narsa, demak, validlik testi xususiyati emas, chunki bitta vaziyatda valid xulosalar chiqarishga asos bo'ladigan testimiz boshqa vaziyatda xulosalar yaroqsiz bo'lishi mumkin. Demak, validlik testi xususiyati emas, u testda o'zi bir vaziyatda bunaqa, bir vaziyatda bunaqa bo'lishi mumkin. Test natijasida chiqariladigan xulosalar, o'sha xulosa asosida qabul qilinadigan qarorlar valid yoki asosli yoki novalid, asossiz bo'lishi mumkin. Ya'ni validlik test natijalarining interpretatsiyasiga, talqiniga bog'liq. Biz nima maqsadda test olgandik? Test natijalari nimani ko'rsatyapti deb o'ylayapmiz o'zi. Va validlik nisbiy tushuncha, 100% valid yoki 100% novalid bo'lmaydi. Ya'ni mana 0 dan 100 gacha bir shkalani tasavvur qilsangiz, o'shani o'rtasida siljib yuradi va siz vazifangiz iloji boricha bu yoqqa yaqinlashtirish va 100% yaqinlashtirish, lekin doim 100% qilib bo'lmaydi. Nazariyada bu imkonsiz. Sizni vazifangiz iloji boricha yaqinlashtirish, agar test to'g'ri bo'lsangiz, deylik, bir vazifangiz iloji boricha bu yoqqa yaqinlashtirish, lekin 100% yaqinlashtirish, 100% validlikka erisha olmaysiz hech qachon. Masalan, yozma ish tekshirishga imkoningiz bo'lmasligi mumkin. Demak, faqat yopiq test bilan cheklanishga to'g'ri kelib qolishi mumkin. Ya'ni bu yerda juda ko'p hisobga olinish kerak bo'lgan nimalar, vaziyatlar juda ham ko'p. Savollar bormi? Validlik tushunchasini evalyuatsiyada 3 ta bosqichda ko'rsatish mumkin. Birinchi bosqichda u tushuncha paydo bo'lgan.
1920-yillardan boshlab birinchi marta ishlatilgan bu termin. Keyin 50-yillardan boshlab 1980-yillarga qadar validlik 3 ta narsadan iborat deb tushunilgan. 3 ta bir-biriga bog'liq bo'lmagan narsadan iborat deb tushunilgan. Va hozirgi paytga kelib bo'lsa, yana yagona konsepsiya sifatida tushunilyapti. Mana hozir boya aytdim, testologiyada o'zining standartlari bor, Standards of Educational and Psychological Assessment. Ta'limiy va psixologik baholash standartlari bor. O'sha standartlarda hozir validlik yagona konsepsiya sifatida qabul qilingan va har qanday tashkilot, ayniqsa o'sha test bilan professional darajada shug'ullanadigan tashkilot, masalan o'sha OECD ga o'xshagan PISA testlarini o'tkazadigan tashkilotlar yoki o'sha IELTS, Cambridge, ETC boshqalar nimadir o'zini hisobotlarini berayotganda validlikni qanday ta'minlaganligini ko'rsatib berish kerak bo'ladi. Ular majbur shu narsani qilishga. Mana validlik tushunchasi dastlabki paydo bo'lganda, birinchi unga qanaqa izoh keltirilgan terminga, определение termini какое было. Testning qay darajada o'lchanishi lozim bo'lgan xususiyatni o'lchashi validlik deb atalgan. Va o'sha paytda validlik bu testning xususiyati deb qaralgan. Ya'ni validlik bu test valid bo'lishi mumkin, novalid bo'lishi mumkin. Testni o'zi valid deb olsak, demak u har qanday vaziyatda valid bo'lishi kerak. Lekin aslida maqsadimiz o'zgarsa, u boshqa maqsadda yaroqsiz bo'lishi mumkin. Mana qarang. Esingizda bo'lsa, inspeksiya tashkil qilinishidan oldin o'qituvchilar assotsiatsiyasi bilan davlat test markazi shug'ullanadi, to'g'rimi? Alohida bir boshqarmasi bor edi, davlat test markazi shug'ullanadi. Ular nima qilardi? Yagona bazasi bor edi. Abituriyent uchun ham, o'qituvchi uchun ham o'sha bazani olib borib test qilardi, to'g'rimi? Endi savol, qay darajada abituriyent uchun tuzilgan testni o'qituvchi uchun ishlatish mumkin? Bitta maqsad uchun yaratilgan test boshqa maqsadda ishlatilsa, noto'g'ri xulosalarga olib kelishi mumkin. Shuning uchun har doim maqsaddan kelib chiqish kerak. Nima maqsadda ishlatyapmiz shu testda? Validlik 3 ta narsadan iborat deb qaralgan. Demak, bir tarafdan mantiqiy yondashishim kerak. Ya'ni testning valid bo'lishi uchun o'qitilgan mazmun bilan bog'liq bo'lishi kerak. Ikkinchisi empirik yondashuv. Shu xususiyatni tekshiradigan boshqa test natijalari bilan korrelyatsiyasi. Mana misol uchun qarang, PISA o'sha matematik savodxonlik deganda nima tushunadi? Matematikadan olgan bilimini hayotda ishlata olishni, to'g'rimi? O'sha testni validligini tushunish uchun nima qilishim kerak? Agar boshqa bir test bo'lsa, endi validligi isbotlangan va boshqa bir yaratilgan xuddi shu konstruktivni tekshiradigan test bo'lsa, ikkita testning natijasini korrelyatsiya qilishim mumkin. Bundan yaxshi olgan bola bundan ham yaxshi olyaptimi, yo'qmi? Buni yaxshi yechgan bola bundan ham yaxshi yechyaptimi? Ikkalasi o'rtasida pozitiv korrelyatsiya bormi, ijobiy korrelyatsiya bormi, yo'qmi? Mana shu narsani ko'rishim mumkin. Va uchinchisi ilmiy yondashuv. Olingan ballarning ma'nosi o'zi nima? Mana masalan, mana shuncha ball oldi bola. Bu tagida nima degan gap yotibdi? Bu ball nimani bildiradi? Tagidagi ilmiy nazariyasi nima? Demak, validlik deganda mana shu 3 ta narsa tushunilgan: mantiqiy yondashuv, empirik yondashuv va ilmiy yondashuv. Va o'sha 3 ta narsadan kelib chiqib, validlik 3 xil validlik bor deb tushunilgan. Birinchisi bu mazmuniy validlik, content validity deydi, содержательная validность. Ikkinchisi kriterial validlik, mezoniy validlik, kriterialniy validность va keyingisi konstruktiv validlik, ya'ni konstruktivniy validность. Va kriterialniy validность, demak mazmuniy validlik o'sha qay darajada o'qitilgan mazmun bilan bog'liq. O'qigan narsani tekshiryapmanmi o'zi yo'qmi? Konstruktiv validlik, tagida qanaqa o'sha olingan ballar nimani bildiradi? Tagida qanaqa nazariya yotibdi, qanaqa ilmiy nazariya yotibdi tagida. Va konstruktivni endi kriterial validlikni ikkiga bo'lishyapti. Konkurrent deydik, endi ochiqni aytsam tarjima topa olmadim, mos keladigan. Ingliz tilida concurrent degan so'z borda, ya'ni o'sha vaqtda o'zida bo'layotgan. Va predictive. Demak, concurrent degani xuddi shu konstruktda, xuddi shu paytda o'lchaydigan boshqa test natijalari bilan qay darajada korrelyatsiya mavjud. Mana misol uchun qarang, deylik. Ana ingliz tilidan IELTS bor, TOEFL bor. Ikkalasi ham ingliz tili bilim darajasini tekshiryapti, to'g'rimi? Va hozir mana shu sifr degan narsa chiqqandan beri, o'sha umumiy Yevropa standartlari chiqqandan beri
ko'p testlar o'sha natijani ko'rsatganda 0 bo'yicha qaysi daraja ekanligini ham ko'rsatib beryapti. Misol uchun IELTS'dan deylik 7 balldan 8 ballgacha olgan bo'lsa, bu 0 bo'yicha C1 darajaga teng deb beradi. Masalan, APTIS testi bor, IELTS bor, TOEFL bor, boshqa testlar bor. Konkurent validlik bu xuddi shu konstruktni o'lchaydigan boshqa bir test natijalari bilan korrelyatsiyani ko'rishingiz kerak. Va prediktiv degani predict, bashorat qilish. Mana bir konstruktni o'lchayapmiz, ma'lum bir narsani bir xususiyatni o'lchayapmiz, ma'lum bir qobiliyatni o'lchayapmiz va o'sha qobiliyat kelajakda qay darajada namoyon bo'lyapti. 80-yillargacha 3 xil validlik bor deb tushunilgan. Content, ya'ni mazmun bo'yicha validlik, kriterial, bu kriterialni ham prediktiv va konkurentga bo'ldik va uchinchisi konstruktiv. To'g'rimi? Ya'ni qaraydi, mana o'sha 80-yillargacha bo'lgan qarashda 3 xil validlikda bor deb hisoblangan va qanaqa test ishlashingizga qarab siz o'sha 3 xil validlikdan bittasini ta'minlab bo'lsangiz yetadi degan qarash mavjud bo'lgan. Ya'ni masalan siz muvaffaqiyat testi o'tkazadigan bo'lsangiz, content validity, ya'ni mazmuniy validlikni ta'minlab bersangiz yetadi. Prognostik test ishlatayotgan bo'lsangiz, boyagi prediktiv validlikni ta'minlab bersangiz yetadi degan bir qarash mavjud bo'lgan. Endi hozirgi paytga kelib nima bo'ldi? Validlik yagona konsepsiya sifatida qabul qilindi. Test o'zi nima? U qanaqadir bir konstruktni o'lchaydi, to'g'rimi? Ya'ni qanaqadir bir xususiyatni o'lchayapti. O'lchanishi kerak bo'lgan bir xususiyatni konstrukt deb oldik. Demak, har qanday test qanaqadir bir konstruktni o'lchab beradi, to'g'rimi? Demak, boyagi mazmuniy validlik yoki kriterial validlik degan tushuncha yo'qda, faqat konstruktiv validlik degan tushuncha bor. Chunki test ma'lum bir konstruktni o'lchayapti. O'sha konstruktni o'lchash natijasida siz qanaqadir xulosalarga chiqaryapsiz. Va demak, har qanday validlik bu konstruktiv validlik. Mana hozirgi testologlar bilan gaplashsak, shu narsani ishlatadi. Any validity is constructive validity. Ya'ni bitta validlik bu konstruktiv validlik. Chunki test ma'lum bir konstruktni o'lchaydi. Savollar bormi?